Assalomu alaykum. O'zbekiston tarixi telekanalida Etno dasturini boshlaymiz. Tanlovingiz uchun nihoyatda minnatdormiz. Etno ko'rsatuvining bugungi dasturida biz aynan zargarlik tarixi va bugungi kundagi rivoji haqida to'xtalib o'tishni niyat qildik. Har doimgidek studiyamizga ekspertlarni, suhbatdoshlarni taklif qilganmiz. Ular bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Bahodir Davlatov Toshkent Davlat Texnika Universiteti Sanoat va dizayn kafedrasi o'qituvchisi, amaliyotchi zargar. Mehriddin Xoliqov Hunarmandlar uyushmasi a'zosi, rassom, zargar. Boburjon Muhammedov Respublika ixtisoslashtirilgan dizayn maktabining oliy toifali o'qituvchisi, zargar. Aytib o'tganimizdek, bugungi suhbatga aynan amaliyotchi zargarlarni taklif qilganmiz. Shu bilan birgalikda ular aynan mana shu hunarmandchilikni zargarlik turi bo'yicha dars ham berishadi. Bugungi suhbatni kuzatib borish, o'zining fikr mulohazalari bilan uni to'ldirish hamda unga yakuniy xulosa berish uchun O'zbekiston amaliy san'at va hunarmandchilik tarixi davlat muzeyi sektor rahbari Boburjon Dadamuhammedovni taklif qilganmiz. Demak, suhbatni boshlaymiz. Aziz suhbatdoshlar, barchamizga yaxshi ma'lumki, zargarlik san'ati o'zbek milliy badiiy madaniyati tarixining ajralmas qismi bo'lib, u aynan o'tmish tarix haqida ko'plab ma'lumotlar olish uchun ham yordam beradi. Zargarlik badiiy hunarmandchilik sohalaridan biri bo'lib, mis, oltin, kumush, qalay kabi rangli metallardan qimmatbaho noyob zeb o'zinatlar, taqinchoqlar, bezak buyumlarini mohirona tobiga yetkazib yasash san'atidir ham, to'g'rimi? Mehriddin aka, keling aynan mana shu zargarlik tarixi haqida ma'lumotlar berib o'tsangiz. Zargarlik tarixi to'g'risida gapiradigan bo'lsak, zargar neolit davri yoki paydo bo'lgandan keyin anaqa nimagadir ehtiyoj sezganda ov qurollarini yasashni boshlaydi. O'sha davrda ilohiy bo'ladi-da, har bir odam nimagadir sig'inadi, nimadandir kuch olgisi keladi. O'sha ma'noda ular o'zlariga ilohiy yoki bezak sifatida taqinchoqlar yasash boshlagan. Aytaylik, o'sha davrda ham toshdan o'yilgan ko'rganmiz, muzeylarda bor munchoqlar. Yoki keyinchalik yana keramika, sopol paydo bo'lgandan keyin sopoldan munchoqlar yasash paydo bo'ldi. O'sha davrdan boshlangan zargarlik tarixi. Mehriddin aka, mana shu aynan jonivorlarning masalan tishlari, tirnoqlarini ham teshib, bunaqa narsalar aytganingizda, mana jonivorlar hozirgi kunda ham bor, oldin tarixda ham bo'lgan. Endi bu fetishizm dini deydi, narsalarga sig'inish, islom yoki xristiandan oldin bo'lgan dinlar, o'shalarga qarashli ilohiy bir tushuncha deb biladi. Uni ham zargarlikning tarixi bilan bog'lash mumkin. Zargarlikni tarixi bilan bog'lash kerak endi, chunki taqinchoq bezak yaratilyapti. Bezak bo'lgandan keyin bu asosan zargarlik. Hozirgi kunda ham zargarlik qimmatbaho usulda ishlaydiganlar bor. Oddiy metallardan ishlaydigan usulda taqinchoqlar bor. U ham zargar ishi, bu ham zargar ishi hisoblanadi. O'shaning uchun uni tarixi o'sha tosh davridan, neolit davridan boshlandi desak bo'ladi. Zargarlikni tarixi. Undan keyin davlatlar paydo bo'ladi, odamlar har xil buyumlarga o'zi ehtiyoj sezadi, bezak sifatida, boylik sifatida qaralib, shohlarga qimmatbaho narsalar oddiy xalqqa, oddiy metallardan qilingan buyumlardan taqinchoqlar yasalib kelingan. Tushunarli. Shunga nisbatan yana davlatlarda har xil xalqlar, misol uchun Yevropada boshqacha rivojlanish, O'rta Osiyoda boshqacha, Hindiston, Rossiya bilan farqi bor. Tarixi o'rganib chiqadigan bo'lsak, buni turlari juda ham ko'p. Tushunarli. Mani qo'shimcham bor Mehriddinning aytgan so'zlariga. Demak, o'sha ibtidoiy jamoa davridan boshlab insonlar, masalan, bir qabila ikkinchi qabiladan ajralib turish uchun ham suyaklardan, nafaqat suyaklardan, balkim yerda topiladigan o'sha chig'anoqlardan yoki bir tish tirnoqlardan
zargarlik buyumlarini yasab, o'sha qabilalar bir-biridan ajralishga harakat qilgan. Vaqt o'tib, keyin bu narsalar charimga o'tgan, charimdan keyin mana endi hozir bizning davrimizga kelib, metallarga, qimmatbaho metallarga o'tib ketdi. Albatta bu taraqqiyot davr rivojlanishi bilan o'zgarib kelyapti shu kungacha. Tushunarli. Hurmatli suhbatdoshlar, keling hozir aynan bugungi mavzuga aloqador arxeologning bir qiziqarli intervyusini tomosha qilsak-da, keyin yana suhbatimizni davom ettiramiz. Arxeologik topilmalar haqida so'z boradi. Tomosha qilamiz. Bronza davri xususiyatlaridan biri o'sha davrdagi sinfiy qudratini belgisi va o'sha davrdagi umuman ayollarni davr jamiyatidagi umuman olganda faqat nafaqat bilak uzuklari, boshqa turdagi zargarlik buyumlar o'sha davrdagi sinfiy tabaqani qudratini belgisi hisoblangan. Zargarlik asrlar osha, davrlar osha o'zini umuman turli xil yasalish jihatidan, shakli jihatidan va umuman tashqi ko'rinishi, uni nafisligi, binazirligi davrlar osha rivojlanib borgan. O'rta Osiyoning shaharlari Samarqand, Buxoro, Xorazm, Termiz, Shahrisabz, mana shu yirik shaharlarda hunarmandchilikning barcha sohalari ravnaq topgan. U davrlar osha va umuman Timuriylar davriga to'xtaladigan bo'lsak, Timuriylar davrida bilamizki, Amir Temur umuman siyosat maydonida va o'sha hokimiyat tepasiga kelgandan keyin faqatgina u barcha sohalarda islohotlar o'tkazdi va umuman o'sha davr manbalariga e'tibor beradigan bo'lsak, Amir Temur barcha yurishlarida boshqa mamlakatlarni bosib olgandan so'ng o'sha xalqni aholi barcha hunarmandlarning o'zining shahrida, o'sha markaz shaharlarida o'zi bilan olib kelgan va ular uchun umuman samarali ijod qilish uchun hunarmandchilikning barcha sohasi, nafaqat zargarlik, barcha sohasida umuman samarali ijod qilish uchun barcha imkoniyatni yaratib bergan va qimmatli ma'lumotlardan biri o'sha Shahrisabz shahri Timuriylar davrining markaziy shaharlaridan biri hisoblangan bo'lib, Shahrisabz shahrida alohida hunarmandlar mahallasi tashkil etilgan. Bu mahallalarda faqatgina hunarmandlar samarali ustaxonalarda ijod qilgan va yashash joyi ham hamma imkoniyatlar yaratilgan. Imkoniyatlar yaratib bergan. Nima uchun? O'sha davr siyosati har tomonlama ichki savdo va tashqi savdoni rivojlantirish va o'sha davr iqtisodiy, siyosiy, ma'naviy, madaniy taraqqiyotini yuksalishiga zamin yaratgan va o'sha Shahrisabz o'sha hunarmandchilik go'zallari go'zallarida arxeolog tadqiqotlar olib borish jarayonida bu yerda umuman misni qayta ishlash, o'sha madaniy qatlamlar saqlanib qolgan. Misni qayta ishlash va uni misni ishlov berish jarayonida metallurgiya sohasida jarayonida o'sha eritish jarayonida kul qatlamlari ustaxonalarining qoldiqlari topilgan. Va keyingi Timuriylar davrida nafaqat hunarmandchilik, nafaqat zargarlik, hunarmandchilik barcha sohasi taraqqiy etdi va umuman zargarlikka keladigan bo'lsak, bu davrda zargarlikning rivojlanishi va uning turlari, har xil turlarini ko'payishi va bezaklari deymizmi, tashqi ko'rinishi, umuman o'sha davrda ayollar uchun, Timuriylar davrida ayollar va o'sha Timuriy malikalar uchun an'anaga kirgan zargarlikning nafaqat bronza, mis, bu davrda kumush, oltindan qimmatbaho zumrad deymizmi, marvarid, olmos, boshqa umuman zargarlik bilan bog'liq bo'lgan endi bu davrda kelib faqatgina o'sha zargarlikda endi qimmatbaho toshlardan qadama shaklida ishlov berish turlari ham ko'payadi. Umuman fikrimizni isbotlashi bu Ispaniya elchisi Klavixoning O'rta Osiyoga tashrifi va Shahrisabzda va Samarqandda tashrifida umuman o'sha ayollaridagi zibi ziynatlarini va o'sha davrdagi har xil umuman olganda ayollarni
bilek üzüklere deyimiz, üzüklere, zireklere ve bu yıllara takılgın her xil takınçaklar ve boştaki yılgın tıllakoşları xüsusi de klaviyo alakı da malumatlar berib ötken. İntervyu uchun minnatdorlik bildirib suhbatimizni davom ettiramiz. Eslatib o'tamiz, etno ko'rsatuvida bugun zargarlik tarixi haqida so'zlashayapmiz, suhbatlashayapmiz. Agar ekspertimiz Boburjonning aynan zargarlik tarixi bo'yicha qo'shimchalari bo'lsa, bemalol aytib o'tishlari mumkin. Aytib o'tgan gaplarda albatta jon bor, har birligi o'sha zargarlikning eng qadimgi boshlanish nuqtasidan boshlab toki shu bugunga qadar rivojlanish bosqichlarini birma-bir ta'kidlab o'tishdi. Albatta bu bosqichlarda har bir millatni etnografik jihatlarini ham inobatga olish kerak bo'ladi. Sababi o'sha taqinchoqlar nafaqat bezak buyumi sifatida, balki uni taqib yurgan insonni mavqeini o'sha deylik qabiladagi o'zini nüfuzunu ko'rsatib o'tadi. Bu to'g'risida mutaxassislarimiz juda ham ajoyib fikrlar bildirib o'tishdi. Fikrlaringiz uchun rahmat. Suhbatni davom ettiramiz. Umuman olganda, mana shu zargarlik buyumlarini, taqinchoqlarni yasash texnologiyasi qanday bo'lgan qadim davrlarda? Qadim davrlarda yasash texnologiyasi hozirgiga ko'ra ancha soddaroq, oddiyroq bo'lgan. Chunki topilgan narsalardan, tayyor narsalardan foydalanilgan. Endi dengizga yaqinroq yashagan qabilalar, insonlar dengiz chiqanoqlaridan yoki dengizni chiroyli toshlaridan o'sha o'zlariga teshib yoki birorta bog'lab olib shunaqa taqinchoqlar yasashgan. Endi o'rmonga yaqinroq shunaqa joylarda insonlar esa hayvonlarni tishlari yoki shunga o'xshagan narsalardan, buyumlardan o'zlarini chiroyli bezak bilan bezatishgan. Keyinchalik rangli metallarga ishlov berish boshlangan. Metallarga ishlov berilgan, shu bronza davriga to'g'ri keladi. Bronza davriga to'g'ri keladi. Quyishni o'rganishgan. Shu quyilgan narsalarga ishlov berib, shakllar yaratishni boshlashgan. Shu bilan hozirgi kungacha sekin astalik bilan rivojlanib kelmoqda. Lekin shu quyish texnikasi to'g'ri hozir ancha qulayroq, zamonaviyroq qilib ishlab chiqarilgan texnikalardan foydalaniladi hozirda. Ko'proq shu texnikalardan foydalangan holda hozir yana ham mukammalroq zargarlik buyumlarini yasash imkoniyati hozirda mavjud. O'sha tarixdan o'zgarmagan yagona texnika bor, u ham bo'lsa o'sha issiqlik ta'sirida metalni eritish, to'g'rimi? Shunaqa. Endi issiqlik ta'sirida metalni eritish shu hozirgi kunda payalnik apparati deyiladi. Shu oyoq bilan bosib havo beriladi va suyuqlik, benzin yoki shunga o'xshagan suyuqlik bilan gaz hosil qilib, shundan grelka, ya'ni shu isitkichda olov berish orqali eritiladi. Bu texnika hozirda ham ishlatiladi, chunki qulay. Xo'p, o'tmishda shunday uskunalar bo'lmagan-ku, va hozir qanday? O'choq? To'g'ri, o'choq va shu bosib havoni haydab berishni shuni o'rganishgan, kuchaytirishni, o'chog'dagi olovni ham kuchaytirib, shuni eritishga harakat qilishgan. Shu natijasida sekin-sekin paydo bo'lgan bu narsa ham. Tushunarli. Boburjon, mana shu zargarlik rivojini biz hududlarga qarab ham ajratishimiz mumkin, to'g'rimi? Albatta, albatta. O'zbekistonda har bitta shaharimiz bir-biridan farqlanadi. Misol qilib Buxoroni oladigan bo'lsak, Buxorodagi ishlab chiqarilayotgan zargarlik buyumlari Toshkent maktabidan ancha farq qiladi. Samarqand maktablarimiz bor. Bir-biridan nafaqat metalidan, nafaqat ishlashidan, balkim toshlari bilan farqlanib turadi hammasi. Misol etadigan bo'lsak, Toshkent maktabida juda ham ko'p toshlar ishlatilganda, asosan feruza toshlardan ko'proq foydalaniladi va qo'shimcha beril toshlar ham yana qo'shib foydalaniladi. Lekin Buxoroda bo'lsa, aksar ko'p
qizil ranglarga e'tibor beriladi. Ana shu jihatdan bir-biridan farqlanadi. O'tmishdacha qanday bo'lgan? Bahodir hozir aytgan gaplarga ozgina qo'shimcha qilib aytaman, texnologiyada juda bir qattiq farqlangan. Nimaga? Chunki sabab o'sha paytda kichkinagina bir o'choqlar bo'lgan bo'lsa, o'sha otashkurak bilan o'sha metallarni eritib, tayyorlab, keyin ularni olib bolg'ada ishlov berilgan. Hozirgi kunda ham shu simlar yoki mana hozir zamonaviy bo'lib ketgan texnologiyada biz foydalanamiz. Sim chiqaradigan apparatlarimiz bor, metallni pachoqlab yoki dumaloq shaklga berib chiqaradigan narsalarimiz bor, asbob-uskunalarimiz. Lekin u paytda bo'lmagan. U paytda qanday bu shaklni keltirishgan? Faqatgina shu bolg'a yo'li bilan bolg'alab o'sha simni urib-urib kerakli darajada qalinlik, yupqalik darajasiga olib kelishgan. Shunda ham nafis ishlangan. Shunda ham nafis ishlangan. Hamda metallarni tozaligi tillalari ko'p tillalardan ishlangan, toza tilla doim yumshoq bo'lgan. Yumshoq metalga ishlov berish doim oson hisoblanadi. Hozirgi kunda endi texnika rivojlanib, hozirgi tilla ana buyumlarimizga ko'proq mis qo'shiladi, qo'shimcha ligatura komponentlar qo'shilgani uchun ularga ozgina ishlov berish qiyinroq. Qiyinroq deganda qanaqa ma'noda? Qo'lda ishlov berish qiyinroq, lekin asbob-uskuna texnikada ishlov berish oson hisoblanadi. Mana Bobur do'stimni gapirgan maytapra to'g'risida so'ziga qo'shimcham bor. O'zbekiston yurti Movarounnahr ikki daryo oralig'i qadimdan jannat makon yurt hisoblanadi. O'sha tarixdan biz bilamiz, Aleksandr Makedonskiy bostirib kelgani yoki ungacha Eron shohlarini bostirib kelishi, o'sha paytlarda buddizm dinini Hindistonda paydo bo'lishi, mana haykaltaroshlik buyumlarida bizda Surxondaryoda saqlanadigan aqlida ko'rsa bo'ladi, taqinchoqlari bo'ynidagi yoki boshidagi diademalaridan ko'rib bilsak bo'ladi, o'sha paytda zargarlik qanaqa darajada rivojlangani. Yuksak rivojlangan. Eron zargarligi, Yunon zargarligi kirib kelgan bizga. Mana Amudaryo xazinasida topilgan taqinchoqlar bor. Nog'ozlik juda ham hozirgi kunda aytganda ingichka falga qog'ozli, metallardan ishlangan buyumlar, haykaltaroshlik usullarida yaratilgan. Bu islomgacha bo'lgan davr. Keyin xristian dinini ozgina naqalari bor, elementlari uchraydi. Islom dini kirib kelgandan keyin mana 6-7 asrdan keyin o'zi bu haykaltaroshlik uslublari zargarlikdan sekin chiqdi-da, O'zbekiston zargarligida O'rta Osiyoda asosan naqsh elementlari ko'proq uchraydigan bo'ldi. Bezak sifatida baribir o'sha toshda firuza tosh, koral, beril O'rta Osiyoda bu aholini qiziqadigan ranglari asosan ko'k, yorqin ranglar bo'lgan uchun o'shanaqa ranglar qoldi. O'rta Osiyoda mana bizda muzeylarda saqlanadigan zebigardon, nozigardon taqinchoqlarimiz 18-19 asrdagi taqinchoqlarni ko'radigan bo'lsak, ularda hammasi biruza yoki karallarda ishlangan buyumlar, taqinchoqlar. Keyin Rossiya davlati bizni bosib kelgandan keyin o'sha imperiya davrida Rossiya san'ati bizga o'tdi. Bor o'sha filigranlar, misol uchun O'rta Osiyoda kam uchragan desagan bo'ladi. Temur davri bizga zargarlik san'ati saqlanib qolmagan, afsuski, lekin ungacha bo'lgan davrda filigranni biz kamdan-kam uchratamiz. Taqinchoqlarda. Bu asosan filigran qanday? Filigran mayda, ingichka arqonga o'xshagan ipli simlardan to'qilgan zargarlik buyumlari. Bu Rossiyaning hozirgi Rostov, Astraxan o'sha tomonlarida zargarlarni rivojlantirilgan ishlari, hozirgi Kavkaz aholisi ko'proq ishlagan. O'sha tomonlarda kelgan bizga bu mayda ishlash uslubi desak ham bo'ladi. O'zbekiston zargarligini 20-19 asr boshida O'zbekiston zargarligi asosan filigran juda ham yaxshi rivojlandi. Hattoki mana 90-yillargacha, o'tgan asr 90-yillargacha filigran usuldagi taqinchoqlar juda ham yaxshi ko'rinar edi. Dilafruz ekspertimizning fikrlari bor ekan. Eshitamiz. O'zbekiston zargarlik san'atida texnika, texnologiyalar juda ham katta ahamiyatga ega. Mana mutaxassislarimiz ham ta'kidlab o'tishdi. Qo'shimcha tarzda aytishim mumkinki,
Mazkur sanatda qancha texnika, texnologiya bo'lsa, hammasi O'zbekiston zargarligida o'z aksini topgan. Masalan, Buxoro zargarlik sanatida emal, ya'ni minoyi degan texnika bor. Bu texnika juda ham o'ziga yarasha nozikligi va ikki yo'nalish, sovuq emal hamda issiq emal kabi turlarga bo'linishi bilan farqlanadi. Biz buni nozigardonlarda ko'rishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam Samarqand, Farg'ona, Toshkent zargarligida uchraydigan tilla qoshlarni e'tiborga olsak, bular o'ziga xos toj, diadema sifatida ham taqib yurilgan qadimda o'sha xon ayollari, zodagon ayollar mazkur taqinchoqni sevib taqib yurishgan va bu ularni boyligini, mavqeini belgilab bergan. Shu bilan bir qatorda shunday taqinchoqlar borki, ular qutucha vazifasini ham bajargan. Ya'ni bugungi kunda aytadigan bo'lsak, hamyon vazifasini bajaradiganlar ham bo'lgan. Bular uchburchak tumor, to'rtburchak yoki bo'lmasam silindr ko'rinishdagi bozband tumorlar. Bularni bir chetida qopqog'i bo'lgan, ularni ochib ichiga rag'im soladigan bo'lsak, ichida turli baytlar, bitiklar, Qur'on oyatlari, suralar yozilgan qog'ozchalar solib qo'yganligini guvohi bo'lamiz. Ya'ni ularni orasida o'sha tumor o'z vazifasini o'z nomi bilan tumor, ya'ni turli ko'zlardan asrovchi taqinchoq vazifasini bajarganligini ham guvohi bo'lamiz. Ma'lumotlaringiz uchun tashakkur. Biz esa suhbatimizni davom ettiramiz. Qarang, hozir Boburjon aytib o'tgan o'sha emal bilan ishlash uslubi bizda azaldan bo'lgan ekanda, bugungi kunda Italiyaning zargarlik taqinchoqlarida mana shu uslub juda ommalashgan, juda chiroyli. Hurmatli suhbatdoshlar, keling hozir aynan mana shu zargarlik maktablari haqida bir ma'lumotlarga e'tiboringizni qarataman. Ushbu intervyuni hozir monitorda namoyish qilamiz. Keyin yana suhbatimizni davom ettiramiz. O'zbekiston Davlat San'at muzeyida juda ham qiziqarli bilaküzüklar ekspozitsiyadan o'rin olgan 19-20 asrlarga tegishli bo'lgan turli tuman maktablariga xos bo'lgan bilaküzüklarni ko'rishimiz mumkin. Boshqa san'at turlari kabi bilaküzüklar ham har bir hududga yarasha o'zining lokal xususiyatlariga ega bo'ladi. Bilaküzüklarni bezashda asosan qimmatbaho toshlardan, turli xil bezaklardan foydalanishganini ko'rishimiz mumkin va bundan tashqari bezak berayotganda arab xattotligidan, yozuvlardan ham foydalanishganini guvohi bo'lishimiz mumkin. Yozuvlarda albatta qandaydir bir ilohiy kuchga ega bo'lgan yaxshi tilakli so'zlar yozib qoldirilganini guvohi bo'lishimiz mumkin. Bundan tashqari bunday bilak uzuklarni bezayotganda turli xil texnikalardan foydalanishgan, ya'ni filigran, shabaqa texnikalardan, bundan tashqari o'ziga xos o'yma, ya'ni chekanka bezaklardan, qimmatbaho toshlardan, feruza yoqut toshlardan foydalanishganini ko'rishimiz mumkin va bilak uzuk taqqandagi shu tilla bilak uzukmi yoki kumush, bronza bilak uzuk taqqan ayoldan qaysi tabaqadan, ya'ni uni kelib chiqishini ham anglash mumkin bo'lgan, ya'ni albatta boy zodagon amaldorlarning ayollari o'ziga xos tarzda qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan oltin bilak uzuklardan ko'proq foydalanishgan bo'lsa, aholining o'rta qatlami bo'lsa asosan bronza va kumushdan ishlangan bilak uzuklarni taqishganini guvohi bo'lishimiz mumkin. Bilak uzuklar qadimdan rivojlanganini, hattoki bizdagi O'zbekiston hududida olib borilgan arxeologik qazishmalar gapira oladi. Bundan tashqari tasviriy san'at namunalari, ya'ni kartinalar ham bu haqida to'la-to'kis gapirishini, hattoki devoriy suratlarda ham bilak uzuklar alohida bir o'rin egallaganini guvohi bo'lishimiz mumkin.
mamlakatimizda ajoyib zargarlik maktablari bo'lgan ekan. Qarang, umuman olganda mana shu maktablar shogirdlarga, o'quvchilarga o'ziga xos bir tarbiya maskani sifatida ham xizmat qilgan, to'g'rimi? Chunki shu zargarlikka shogird tushganlar eng avvalo odob axloqni ham o'rgangan. To'g'rimi, Bahodirjon? Bugungi kunda ham mana shu jihatlarga e'tibor qaratilyaptimi? Ustoz shogird an'analari qanday yo'lga qo'yilgan? Bugungi kunda ham ustoz shogird an'analari oldindan rivojlanib kelgan. Ki bu ustoz shogird an'anasi bo'lmasa, zargarlik san'ati ham boshqa san'at turlari ham yo'q bo'lib ketishi aniq edi. Chunki ustozlarni hurmat qilib, shu ustozlardan ko'proq narsa bilish uchun buni ham shogirdni ham o'ziga yarasha san'ati bo'lishi kerak. Chunki ustozga yoqib, ustozni aytganini qila olsa, shundagina ustoz barcha o'zidagi bor narsani sir asrorigacha o'rgatadi. Shu tufayli ham zargarlik san'ati ham rivojlanib kelmoqda. Ustozlarimizni endi yaxshi ustozlarimiz ko'p shu kungacha. Endi zargarlik san'atini o'rganish uchun barcha sir sinoatlarga yaxshilab e'tibor berib o'rgansagina shunda yaxshi usta bo'lib yetishib chiqadi. Taxminan qancha vaqt ketadi, masalan, bir shogirdni mana shu zargarlikni atroflicha o'rganib egallashi uchun? Agar o'zida xohish bo'lsa. O'zida xohish bo'lsa, endi odamni o'ziga bog'liq. Hamma shogirdlarimiz ham har xil. Chunki bir xil shogirdlarimiz, ayrim shogirdlarimiz bir yilda o'ziga xos o'rgansa, birorta buyumni yarata olsa, ayrimlari uzoqroq yillar davomida o'rganishiga to'g'ri keladi va hozirgida texnika ham rivojlanib ketgan. Hozir har bitta narsani o'rganish uchun, har bitta texnikani o'rganish uchun ham vaqt kerak. Hamma narsani bilaman deb hozirgi paytda aytib bo'lmaydi, chunki rivojlanish yana davom etmoqda. Shunga rivojlangan texnikalarni ishlatish uchun ham har bitta odam o'z ustida ham ishlashi kerak. Shaxsan o'zingizni mana shu sohaga kim yetakladi? Nima sabab bo'ldi qiziqish uyg'onishida? Qiziqish uyg'onishida o'zim chizishni yaxshi ko'rardim yoshligimdan. Yaxshi chizardim. Maktab davrimda yo'q, o'ziga xos to'garaklarga qatnashganman, ko'rgazmalarga qatnashganman. Shu davom etib, o'zim keyin Binkov nomidagi Respublika rassomlik kollejiga o'qishga kirganman. Zargarlik fakultetiga. Zargarlikni o'sha yerda 3 yil davomida o'rganganmiz. Mana o'sha yerda o'qituvchimiz bo'lgan, ustozimiz bo'lgan Mehriddin akam ham shu yerda o'tiribdilar. Bu insondan va xalq ustasi Dada Muhammad Fasxiddin aka ustozimiz bo'lganlar, o'sha insonlardan shu zargarlik san'atini o'sha yerda 3 yil davomida o'rganganman, qiziqtira olishgan. Mehriddinki qanday qiziqtirish mumkin? Endi odam bola qiziqsa, har bitta odam faqat taqinchoq buyumlarni ko'rsatish kamlik qiladi-ku. Har bitta odamda talant bor, u zargarlikni iste'dod bor. Iste'dod bo'ladi uni. Chizishiga qiziqadimi yoki yasashiga qiziqadimi? Zargarlik ham shunaqa sohaki, meditsinaga o'xshagan terapiya, onkologiya va yo'nalishlari bor. Zargarlikda ham xuddi shunaqa tosh qo'yadigan o'zining mutaxassisi bor, sipochka qiladigan mutaxassisi bor, yoki filigran to'qiydigan o'zining xos ustalari bor. Bolada ozgina qaysi biriga qiziqishini bila olsangiz, o'sha yo'nalishga yo'naltirsangiz tortib ketadi hammasi. Men demoqchimanki, zargarlikni o'rganish uchun vaqt kam yoki ko'pligiga qaramaydi. Biza hozir men o'zim ham sochim mukammal bilaman deya olmayman. Ana Bahodir aytibdi, gapiga qo'shimcha qilgandi. Zamon rivojlangan sayin malakani oshirib bormasangiz, yangiliklar chiqaveradi, bu yangiliklar chiqib ketadi. Lekin boshlang'ich ma'lumotini bolada xohish bo'lsa, bir oyda o'rgansa bo'ladi. Asosini. Asosini. Va buning uchun yurtimizda barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Boburjon, keling, bugungi kunda aynan yangi O'zbekistonda mana shu zargarlikning yo'nalishlariga, zargarlikni rivojlantirishga qaratilayotgan e'tibor haqida to'xtalib o'tsangiz. O'zbekistonimizda mana mustaqillikdan keyin eng yutuqli davrimiz mana shu 2019-yilda
Toshkent Davlat Texnika Universitetida sanoat dizayn kafedrasida ochilgan zargarlik yo'nalishi ochilgan. Shu yo'nalishda hozirgi kunda 10 ta o'quvchi, 10 ta talaba o'qib kelmoqda. Talabalar O'zbekistonda mustaqilligimizda bu birinchi marta oliy ma'lumotli zargar chiqishi yo'lga qo'yilgan. Bu albatta prezidentimiz uchun katta rahmat. Ularni qo'llab-quvvatlashi bilan mana rivojlanib kelyapti. O'zbekiston zargarlik sanoati, zargarlik uyushmasi hozir tashkil topilgan. Bu uyushma ancha yillardan beri ishlab kelyapti. Hamkorlikda hozirgi kunda ishlab kelmoqda. Yana bir qo'shimcha mana Bobur so'ziga, o'sha texnika universitetida zargarlik fakulteti ochildi. Undan keyin mana shu yili Kamoliddin Behzod nomli milliy rassomlik dizayn institutida ham zargarlik fakulteti ochilgan. U yerda ham bolalar ta'lim olib, o'sha hunarni dizaynini bugungi kundagi talabga yarasha yaratib beradigan zargar mutaxassislarni tayyorlash yo'lga qo'yilgan. Endi buni mevasini albatta bitirgandan keyin bolalarni o'zida ko'ramiz. Albatta, shu bilan birga O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning maxsus qarorlari bor. 2022 yildan boshlab bahor faslida Buxoroda zardo'zlar va zargarlar festivalini tashkil etish ham ko'zda tutilgan. Azizlar, keling hozir O'zbekiston zargarlik san'ati haqida tayyorlangan bir go'zal lavhani tomosha qilamiz, keyin yana suhbatimizni davom ettiramiz. Amir Temur va Temuriylar tarixiga oid eksponatlar bugungi kunda Rossiyaning Sankt-Peterburg shahridagi Ermitaj davlat muzeyida ham saqlanmoqda. Ushbu eksponatlar tarixchi olimlarimiz tomonidan ilmiy tadqiq etildi. Hozirda Temuriylar tarixi davlat muzeyida ushbu eksponatlar, jumladan Mironshohga va Gavharshod begimga tegishli bo'lgan uzuklardan nusxalar ko'chirilib, namoyish etilmoqda. Mana bu yerda Temuriy shahzodalaridan biri, Amir Temurning 3-chi o'g'li Mironshoh Mirzoga tegishli uzuk muhr hamda Shohruh Mirzoning sevimli rafiqasi Gavharshod begimga tegishli bo'lgan uzuk muhrlar ko'rsatilgan. Ushbu uzuk muhrlarning asli Sankt-Peterburg davlat Ermitajida saqlanib kelmoqda. Bilamizki, Temuriylar davrida zargarlik san'ati ham misli ko'rilmagan darajada rivoj topgan. Zargarlar nihoyatda bejirim, chiroyli, nafis buyumlar yasashgan. Mana bu yerda ko'rsatilgan Mironshoh Mirzoning uzugi ham tilladan yasalgan, ustiga xrizolit toshi qo'yilgan va bodom shaklidagi ushbu uzuk muhrga Mironshoh Mirzoning nomi o'yib yozilgan. Mana bu yerda ko'rsatilgan tosh bu nefrit toshi bo'lib, buni ham uzukni asli o'zi kumushdan yasalgan. Bu uzuk ham Sankt-Peterburg davlat Ermitajida saqlanadi. Mana bunday ko'rinishda esa bizning mohir zargarlarimiz ana shu Sankt-Peterburg davlat Ermitajiga borib, uzukni ko'rib, xuddi o'ziday qilib bizga nusxasini taqdim etganlar. Ajoyib betakror san'at namunalari. Juda chiroyli. Ekspertimizning fikrlari bor ekan. Eshitamiz. Mana hozir quyida mutaxassislarimiz tomonidan o'zbek zargarlik san'atining bugungi kundagi rivojlanish bosqichlari haqida fikr yuritib o'tildi. Bunga qo'shimcha tarzda bir ma'lumotni aytib o'tmoqchiman. 2017 yildan to shu bugungi kunga qadar birgina zargarlik sanoatini rivojlantirish uchun 10 dan ortiq qaror va farmonlar e'lon qilindi va hayotga joriy etildi. Bularning natijasida O'zbek zargar sanoati uyushmasi tashkil etildi. Buning natijasida o'sha aytib o'tilgandek Toshkent Davlat Texnika Universitetida badiiy zargarlik mutaxassisligi tashkil etildi. Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn institutida badiiy zargarlik bo'limi tashkil etildi. Shu bilan bir qatorda o'sha aytib o'tilgandek zargarlik va zardo'zlik festivaliga bugungi kunda tayyorgarlik jarayonlari olib borilmoqda. Demak, amalga oshirilayotgan mazkur ishlar bugungi kunda sohani nechog'lik e'tiborda ekanligi, rivojlanish bosqichlari nechog'lik yuqori pog'onada ekanligini guvohi bo'lishimiz mumkin. Shu o'rinda yana bir fikrni bildirib o'tish joiz. Respublikamizning ko'plab hududlarida bugungi kunda Markaziy Osiyoda yirik yagona
zargarlik zavodlarini tashkil etilayotganligi ham mutaxassislarni, soha vakillarini quvontiradi. Sababi ana endi zargarlar uchun shart-sharoitlar yaratilmoqda. Ana endi ularning erkin ijod qilishiga barcha imkoniyatlar mavjud. Bu to'g'risida o'ylaymanki, mutaxassislarimiz batafsil yana ma'lumot berib o'tishadi. Tashakkur, tashakkur fikrlaringiz uchun. Boburjon, umuman mana shu bugungi kunda ham faoliyat yuritayotgan ustoz maqomidagi zargarlarimiz haqida to'xtalib o'tsangiz. Endi hozirgi kunda jadal ish olib borayotgan ustozlarimizdan biri Dada Muhammedov Fasliddin aka, o'zimiz ustoz bo'lganlar. Hozirgacha biror ishda bir maslahat kerak bo'lsa, albatta oldilariga boramiz. Bolalarni mana hozirgi kunda o'qitib kelyapmiz, talabalarni, o'quvchilarni. Shularni o'qitishda yangi texnologiyalar kiritilib borilyapti. Shu yangi texnologiyalarni ham borib shu ustoz bilan gaplashamiz. Ustoz bizaga yo'nalish beradi, shu yo'nalish bo'yicha ishlab kelyapmiz. Shular bilan birga Yahyo Abdujabborov, Niyozali Xolmatov, Said Akbar, Yunus Hajjayev ustalarimiz bor. Hozirgi kunda kitob masalasida bular juda ilmiy nazariy jihatdan o'rganib kelishyapti. Yana qo'shimcha qilsam, zargar usta shogirdini qilsida, prezidentimizga rahmat, zargarlarga o'zi umuman hunarmandligi sharoit yaratib berishdi. Shunaqangi imkoniyatlarimiz bor, keng foydalansak bo'ladi. Oldinlari shogirdi 5 tagacha olinardi, men o'zim hunarmand tadbirkor sifatida bilaman. Hozir 5 tadan oshig'ini ham olishga ruxsat beradi. Bu degani xohlovchilarni ko'p bo'ladi, shunga yarasha biz o'rgatamiz. Mana zargar O'zbek zargar sanoat tashkilotida u yerda ochilgan ustaxonalari bor, u yerda zargarlarni o'rgatishga chaqirishyapti. Mana o'rta o'rgansa bo'ladi ustalardan. Men o'zim ham ustaxonamda o'rgataman, bolalarni tayyorlayman. Mehribondan keyin mana o'zingiz amaliyotchi pedagogsiz-da, mana shu hunarmandchilikning turini o'rgatish bo'yicha tarixini ham bolalarga gapirib berasizmi shogirdlarga? Albatta, bu ham ma'naviyat. Hammasini o'rgataman. Bu agar tarixi bilmasa kelajakni yaratish qiyin bo'ladi. Bu tarixini, O'zbekistonni qadriyatlarini, an'analarini bilmasa, o'zbekni bir dizayn, yangi dizaynda, o'zbekona bir dizaynda yengilik yaratishga bola qiynaladi. Shunda qiynaladi. Shuning uchun uni o'rgatish kerak. Faqat payka qilish, eritish, quyishdan iborat emas. Umuman san'atni ham tushuntirib berishimiz kerak. Ustoz shogird shundagina rivojlanadi. Faqat qopu chegaralangan anaqada o'rgatish noto'g'ri deb hisoblayman. To'g'ri aytasiz. Bahodirjon, suhbatimiz asta-sekin o'z yakuniga yetib boryapti-da. Suhbat yakunida bizni tomosha qilayotgan ota-onalar, mana shu zargarlikka qiziqqan, ammo o'z vaqtida shug'ullana olmagan bolalarni berish istagidagi bo'lganlarga qanday tavsiyalar berasiz? Zargarlikka qiziqqan yoshlarga tavsiyamiz avvalo chizishni yaxshi o'rganish kerak. Yo'lga qo'yish kerak, chunki har bir narsani yaratishdan oldin eskizi chiziladi. Shunga qancha mukammal chiza olgan inson, shuncha nozik, shuncha chiroyli san'at asarini yaratish qobiliyati vujudga keladi. Shu tufayli chizishsin, yaxshi narsalarni kompozitsiyalar qilishsin. Hozir Mehriddin aka aytganlaridek, oldingi tariximizdagi narsalardan, buyumlardan va hozirgi yaratilayotgan buyumlarni kompozitsiya qilgan holda yana ham yangiliklar, yana ham tarixga bog'lasa bo'ladi, ham kelajakka bog'lasa bo'ladigan ajoyib buyumlar yarata olish imkoniyati bo'ladi. Shu tufayli yaxshilab o'rganishsin, yaxshilab ma'lumotlarga e'tibor bergan holda ishlashsa, kitoblar o'qishsin, zargarlik kitoblari, tarixini o'rganishsin, shunga qarab turib yaxshi zargar bo'lib chiqish imkoniyatlari bo'ladi albatta. Ajoyib, ajoyib. Tashakkur. Bugungi suhbatda ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Rahmat. Rahmat. Azizlar, bu etno ko'rsatuvi edi. Zargarlik tarixi va bugungi rivoji haqidagi bo'lib o'tgan mazkur suhbatga yakuniy xulosa berish uchun navbatni Boburjon Dada Muhammedovga beramiz. Albatta, mazkur xulosalarni o'tkazib yubormang va O'zbekiston tarixi telekanalidan uzoqlashmang. Rahmat hammangizga.
Bugungi ko'rsatuvimiz zargarlik, o'zbek zargarlik san'atiga bag'ishlanganligi alohida ahamiyatga ega. Mana bugungi mutaxassislarimizning har biri o'zini uslubiga, o'zini yo'nalishiga ega bo'lgan zargarlar hisoblanadi va aytib o'tilgan dastur davomidagi fikrlarning barchasi bugungi kundagi o'zbek zargarlik san'atini yanada rivojlantirish, yangi bosqichga olib chiqish harakatidagi bir misollar hisoblanadi. Ularning fikrini umumlashtirgan holatda quyidagicha fikr bildirish mumkin. Ya'ni kim bugungi kunda davlat darajasida berilayotgan imkoniyatlar, zargarlarning ijod qilishlariga yaratilayotgan shart-sharoitlar borgan sari imkoniyatlar kengayib borayotganligini misol sifatida ko'rishimiz mumkin. Demak, tarixdan to shu bugungi kunga qadar rivojlanib kelayotgan zargarlik san'ati o'zini rivojlanish yo'lida to'xtamasdan, balki de yangi bosqichga ko'tarilayotganligi mazkur fikrlardan anglasa bo'ladi. Demak, o'ylaymanki, zargarlik san'ati avloddan avlodga o'tgan holda bizdan keyingi avlodlarga yetib boradi va bundan keyingi rivojlanish bosqichlarini boshdan kechiradi. Biz esa bugungi kunda aynan shu sohani ham amaliy, ham nazariy jihatdan yanada rivojlantirish, keng omma e'tiboriga havola etish uchun bor kuch-g'ayratimizni sarflaymiz.